Nimaga yangi siqilgan sharbat sog'liq uchun xavfli? Bir stakan sharbat ichish natijasida tez so'riladigan oddiy uglevodlar, glyukoza va fruktozani birato'la ko'p miqdorda qabul qilamiz. Bu esa uglevod almashinuvi va jigar metabolizmiga salbiy ta'sir ko'rsatadi, deb ta'kidlaydi tibbiyot fanlari nomzodi Zuhra Pavlova. U yangi siqilgan sharbatlarni muntazam va ko'p miqdorda iste'mol qilish ertami kech qandli diabet, podagra, yurak qon tomir yoki jigar kasalliklariga olib kelishidan ogohlantiradi.